Assalomu alaykum, Lola opa. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Здравствуйте. Xorijdan kelgan. Afrikadan. Ko'rinib turibdi. Aldayapsan. Toshkentdan jinnixonadan kelgan. Shahlo. Kechirasiz. Lola opa. Qizingizni tarbiyalang. Men 10 yildan keyin sovchiga bormoqchi edim. Tfu, basharing qursin. Voy. Xo'p. Qizimni tarbiyasi bilan yaxshilab shug'ullanib qo'yaman. Senga o'xshagan kuyov bo'lsa yo'q demaymiz. Sizga er kerakmi?